eli yurtta nazarıda yaratkanda panahıda yürüvürün. Paxtakor bo'lsam ham yaxshi paxtakor bo'lardim. Har chiqqanda paxta qo'yishimni qarang. Yaxshi o'tiribsizlarmi, sog'mısizlar? Xuddi menga birov pul to'laydigandek. O'zingiz boy uch yigitsiz u demak, Ismonaxon, nima qarab turibsiz menga? Qarzini so'rab kelgan odamga o'xshab. Birov uyiga birov kelibdi. Palonchi aka? Ha, palonchi aka. Ha, deb chiqib kelibdi. Nima deysan? Yarim kechasi xuftondan keyin birovni uyiga taqillatib kelib, o'zingni qilasan? Ha? Tanimayapsizmi? Kimsan? Ha? Qarz olganingiz esingizda yo'qmi? Nech pul olganman? $1000. Nima? $1000ga kechasi kelib to'poloq qildingmi? Ha? Otang nima? Ha, aka? Akalama? Pulli ishdagi uka yo'q. Hojivoy, familiyang nima? Iylama, familiyangni ayt. Ergashib, shoshmaytir. Xotin, daftarni olib chiq. Daftar ham album bo'lib ketibdi. Qilasan, $1000ga bor yo'q. $1000. Kim familiyang? Ergashib. $1000ga shuncha to'p. Voy, qara, 47-chi nomerda turibsan. $1000ga kelib, qilasan. 500'den keş tip bırak op koyamalarmış. Katta gapri yaptı demen ki 30 yıldan beri halka hizmet kılaman. Müstakilliğden kim bağrımızda şomaltıydı de biz ya. Ungeçe tuy buyurası da yürerdik. Odam mı sandım hastı? Müstakilliğden ki kim öyle çikolata katta likili yapıştı. Müstakilliğden aldın siz bunaka plaj palto giymegansız. Krasnoyarskdan kelgan Krasniy Zaryani kiyib yurgansiz. Xudoga shukur, boshingiz omon bo'lsin. Спасибо. Sizga tupay ishim. Bezagon degani nima degani? Tushuntirib yuboring. Ruscha gapiryapti-ku, u o'zbek ekan. Sog' bo'ling. Bezagon degani nima degani? Tushuntirib yuboring dedi. Bezagon degani gapga kirmaydiganini, shohini turib suzaman deydiganini. Qaysarni besagon deydi. Siz bilan bizni bolalarimiz besagon bo'lmasin. Samarqanddan kelgan mehmon. Aynan, alhamdulillah xudoga shukur musulmon, tojik Samarqanddan kelgan mehmon. Umringiz uzoq bo'lsin. Gapashnis. Ey jigar jigar xas, digar digar. Samarqandli to'ylariga samlan ko'rishamiz, gaplashamiz, og'ali jon. Boshi omon bo'lsin. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Salomatmisizlar? Rahmat, baraka topinglar. Samarqandli jigar. Samarqandliklar lo'lilarni jogi deydi, jogi. O'ra tepani jogisi tog'i toshlardan bitta eshakni minib olib, xurjunga tuz solib olib, Lelnobodga, Konibodamga o'tirib tuz sotaman deb kelyapgan ekan, tog'i toshdan sel kelib, yomg'irlar yog'ib oqizib ketibdi. Eshagini oqizib ketibdi. Oqib ketibdi. Xurjun oqib ketib qolgan. Lo'li chol jo'gi sho'ring qurg'ir bir daraxt ildiziga osilib olib tursa, sellar urib turganmish. Mama qaldiroqlar gumburlab, chaqmoqlar chaqib turgan ekan, haligi lo'li jo'gi chol aytarmish. Baxit o'jo. Eshagimni olding. Namagim tuzimni olding. Endi chiroqingni yoqib, meni qidir olsam, baxit o'jo. Xo'p, ajoyib bir masxaraboz kelibdi. Shu masxarabozni taklif qilmoqchiman. Ruxsat berasizlar. Marhamat, kutib olasizlar. Marhamat. Thank you.
assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli kattalar, kichiklar, opalar, singillar. Assalomu alaykum bolajonlar. Ha, hali tug'ilmaganlar. Assalom deganga qarshi ichaganlarni. Xonadonida yaxshi kunlar bo'lsin. Qarshi ichamaganlarni tog'i qo'shni xorazdan yurib ketsin. Men shu kunlarda juda ham aqlli bo'lib ketyapman. O'zimcha dono-dono fikrlarni o'ylab topyapman. Mana misol uchun sizlarga bir savol. Odam qo'li terlaganda nima uchun hidlanmaydi? Lekin oyoq terlaganda hidlanadi. Sababini kim aytadi? O'zim aytaman. Chunki qo'l yergadan o'sib chiqadi, oyoq aqlim uchun qarshi chaganlarni tovug'i qaytib kelsin. Ana endi azizlar, hozir men sahnaga taklif etadigan san'atkorlar, ular oddiy san'atkorlar emas. Ular siz bilgan va bilmagan to'rt oyoqlik mening do'stlarim. Marhamat, kutib olamiz. Mana ishda to'rt oyoqlik, orasida ikki oyoqlik ham bor. Mening do'stlarim, marhamat. Qarsillatib chalinglar. Bizni san'atkorlarga qarshi chaganlarni xonadonda yaxshi kunlar bo'lsin, qarshi chamaganlarni uyga taragan bo'lsin. Kulma! So'zlarim emas yolg'on, bu tomosha ham emas yolg'on, sizlarga tomosha ko'rsatadi. Ayiq polvon! Yordam beringlar. Ale hop! Shu ham qiyinmi? O'rgan, mana. Ale. Qarsaylar, qarsaylar. Qarsaylar. Hop, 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 hop. Hop, ale hop! Joyingga o'tir. Ale hop! Ale hop! Qarsaklar, qarsaklar! Unda bor chiroyli ovoz sizlarga tomosha ko'rsatadi. Aqlli g'oz! Uning ovozi juda ham yoqimli. U bizning respublikamizda aytilayotgan hamma taniqli qo'shiqlarni yaxshi biladi. Shu kunlarda to'ylarimizda, anjumanlarimizda juda ko'p aytilayotgan qo'shiq
Qaysi? Ayt. Qarsaklar, bu yoningga tashlama. Bu yoningga tashlama. Bizni g'oz juda ham aqlli. Karra jadvalini suv qilib ichvargan, suvni karra jadvallari qilib yodlavargan. Birga birni qo'ssa nechchi bo'ladi? Qarsaklar, 2. 2. Xo'sh, 2 ga 2 ni qo'ssa nechchi bo'ladi? Juda ham dono. Sizdan xohlagan savollaringizga javob berishi mumkin. Kim savol beradi? Kim qo'lga savol beradi? Ha? Kim? Ha, bolaka, beroqqa, beroqqa. Beroqqa, yaqroqqa. Tezroq yugur, yugur tezroq. Qarsakilana yemaylar, qarsakilana yemaylar. Marhamat. Xohlagan savolingizga chiroyli javob berishi mumkin. Ha, u tomonga o't. Ha, beroqning g'az. Savol ber. 10 kere 20. İlaç yo'q. Menga qarab bora, ta'tirga chiqqanmisan? Nimaga sahnaga chiqib kelding deyapti. Bora, shunaqa ham savol beradim. Bora qol. Qarsakilana yemaylar, qarsakilana yemaylar. Bora qol. Bora. Yo, o'rganing. Bo'ldi. Bo'ldi, savol yo'q. Ahmoq. Men senga ishonib, shuncha tomoshani boshlab o'tiribman. Voy, qachon men senga don bermadim, ha? Voy, men qarang, sen kimga prigitsa qilyapsan u? Sen o'ylab gapiryapsanmi? Voy, voy, voy. Voy, baklanlarga aytaman deb olsa, o'tir, o'tir, o'tirsang, o'tir. Hozir ko'zlaringga qo'limni tiqib olaman, qulog'ingdan chiqib ketadi qo'lim. Tushundingmi? Bu safar duxinga o'tkizdim. Keyin safar shuna qiladigan bo'lsang, tuxuminga o'tkizaman, xo'pmi? Ha. O'ylama, bitta aqlliman deb. Ha. Marhamat, undan ham aqlli. O'zi bo'lsa-da kichik, halqa yoqadigan kichik. Kechirasizlar, bunga yozmasa tushunmaydi. Yozib o'rgangan. Mana, qara. 3 ga 3 ni qo'ysa. Mehribon. Egasini yaxshi ko'radi. Hop, boshqachasi nemas. Aha, kecha to'yga borgandik biz. Biz kecha to'yga borgandik, maza qilib dam olgandik. Xo'sh, o'sha to'yda men necha piyola piva ichdim? 2 qarsakilana yemaylar, 2. Doim gidek 2 piyola. Xo'sh, aroq ichgan bo'lsam kerak. Ha, aroq ham ichdim, ha. Qancha aroq ichdim? Voy! Hop, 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 hop. Keyin nima bo'ldi, keyin? Janjal bo'ldi, janjal endi. Ichib olgandan keyin. Urushamiz da, hop. Rosa urdimmi? Tepdim. Hop, hop. Nima bo'ldim? Bo'pti, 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 bo'pti. Hop. Degan kalta yetganda. Sen qayerda eding? Ha? Qoch, qoch. Hop. Bo'pti. Kelinglar, bu bilan matematikani o'rgangani hojat yo'q. Yaxshi, bu bilan biz qo'shiq kuylab beramiz sizlarga. Qo'shiq. Bechorani xotini rashk qilib dumini tishlab uzib olgan. O'shandan beri olapar parsiz. Hozir biz sizlarga qo'shiq aytamiz. Qo'shiqning nomi Itdan bo'lgan
qurbonlikka yaramasdi dedi. Senga er bilsang er manejda vahshi sher hazir manejda vahshi sher ale hop sakra eng qimmat bahosi sen san bu yerda qimmatbaho sherga qarsangidan aymaylar, u eng qimmatbaho. Faqat 25 minglik dumini hisobga olmaganda qimmatbaho sher. Sakra! Sakra! Iltimos, sakra! Nima menga o'xlayapsan? Hammamizdan ko'ra ko'p go'shtingsan. Bir marta sakrasang nima? Asagan ketar buda. Ko'layma menga! Ko'zingga qo'lim, oyog'imni tiqib olaman. Ko'zim kichkinalik qiladi, ey qo'lim. Kichik! Yaqqa! Ushlabdir! O'rgan! Go'shqor! Vahshiy! Ana endi manejga shu maymunni qardon akasini taklif etamiz. Marhamat! Qarsaklar! Ale hop.
Ali, hop! Ali, hop, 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 hop. Düşünmedi. Ali, hop! Ali, hop! Ali, uy, uy, uzun. Ali, hop! Kurmadım yok. Ale hop! Ale hop! Ale hop! Bittiz o sizge silo, silo. Adamzat maymundan tarqagan emas. Lekin maymun bo'lib qolish hiç gap emas. Xudo asrasin. Unda holimizga maymunlar yig'iladi. O'zbek yurtidagi, yurt boshidagi, xalqidagi xalq hech qayerda yo'q. Ko'z tegmasin. Bayramlar muborak bo'lsin. Omon bo'linglar. Aman buradan! Gel geliler gel Ahmet! Aman bu neyi?